Og'a, bitta osh bilan sho'rva. Muncha shashilasan? Asab kelin kelib qoldi-da. Kelin pisakda pirap bo'ladi. Marhamat. Nimaga ko'kat solingan? Ko'kat solinadi endi. Ko'kat so'rab solinmaydimi? Nima, man molmanmi, ko'kat yeyman? Yo'q. Gapni ko'paytirma, almashtirib kel. Og'a, buni almashtirib bering. Hey, chat chiqdimi? Ko'kat solib qo'yibsiz. Ya, hammaga solinadi-da. Molmanmi deyapti. Mana, Menga qara. Eshitaman. Oshmi bu, shovlanmi bu? Osh. Qaysi befarosat повар qilgan? Poveringni qo'shib seni ham g'ajib yuboraman, tushundingmi? Chaqir bu yoqqa. Kartoshka incha so'rab qolibdi, ammo bag'i bunday zo'r. Tog'a, poveringni chaqir deyapti. Hozir bir narsa qilib qo'yaman, o'zingiz qarang. Kelin asabiylashaverma. Yurchi baqa. Mana salmog'im masala yolvoraman deyapti. Ana. Ha, o'rdaylo. Senga hozir kelaman. Ha, o'g'lim. Befarosat повар bo'lib qoldimmi? Tog'a shalba qilishadi. Enasinikiga jalba qilaman, tur o'rningda o'sha gaping uchun. Mana jalba qilaman. Deganing uchun yana qo'rqaman buni, tur. Oh, beting qiziyib o'tiraver, senga hozir kelaman. Ey, tog'a. Ha, o'rdaylo. Ko'kat deb bo'lmaydimi? Ko'katni mollar yeydi-da, bo'lmasa molga ber. O'lim moli sigir qilsa qo'yapsan. Seni ko'rsam tepa chachim tikka bo'lyapti. Asam buziladi. Pig'illatib qo'yaymi? Lo'ngga qoqqanimda, ha jonim, qalaysiz deydigan qilib qo'yaymi? Asam yomon buziladi-da. Tez-tez hisobla, dasturxonni hisobla. 200 ming bo'pti. 200 mingmi? Mo 100 da. Ulimda o'ziniki. Sen o'zingga to'la. Bering. Sen o'zingga to'la. Bering. To'la!